Zayd ibn Sobit kanali. Islomni birgalikda o'rganamiz. Nikoh o'qilayotib turganda ham azizlar shar'an oladigan bo'lsak, hech qachon tabanniy bola deydi mana shar'iy tilda. Ya'ni bolani asrab olish. U jahiliyat davrida bo'lardi. Jahiliyat davrida o'gay otani haqiqiy ota deb turib e'tiborga olinadi. Shariat mana shu hukmni yo'qotdi. Islomda hech qachon o'gay ota o'zini haqiqiy o'g'li bo'lmaydi. O'gay farzand o'ziga haqiqiy mukammal o'g'il bo'lmaydi. Asranda o'g'il hech qachon bo'lmaydi. Baribir o'sha otani ismi bilan. Mana nikohda ham hatto farzandni dunyoga keltirgan ota. Dunyoga keltirib qo'ydi, ta'limini ham qilmadi, nafaqasini ham qilmadi. Mayli o'shanda ham falonchining o'g'li deydi. Chunki nasl e'tiborda shariatda. Ba'zi birlar shuni ham nomiga rasmiylashtirib yuboradi. Bu shar'an durust emas, aziz birodar. Bu nasl islomni eng birinchi o'rinda turadigan narsa. Yoki boshqa joylarga ko'chib ketyapti, insonlar bilmasin, o'sha joyda haqiqat. Azizlar, baribir o'zini o'g'li deb hukm bo'lmaydi-da, tabanniy bola. Bu bilan pastga urushli holati yo'q, juda katta yetimni boqqanligi uchun, tarbiya qilganligi uchun juda katta ajr beriladi Xudo taolo tomonidan. Lekin shar'an baribir otasi kim deganda o'sha ko'rsatiladi. Misol uchun Zayd ibn Xorisani olaylik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'g'li deyishardi. Ana islom mana shu Zayd ibn Xorisa sabab tabanniy bola shariatda qanday hukm bo'ladi deb turib Alloh taolo shu sababdan musulmon olamiga bitta hukmni joriy qildi. Oldin Zayd ibn Muhammad deyilardi. O'sha Quraysh davrida o'sha paytda. Keyin hukm nozil bo'lgandan keyin Zayd ibn Xorisa deydigan holat keldi. Ya'ni Rasululloh alayhisolamning qullari bo'lgan. Asr olgan farzandlari bo'lgan. Mana shu kishini demak arablar Zayd ibn Muhammad deyishardi. Bu hukmni Alloh taolo bekor bo'lishligini Qur'oni Karimda isbotlab berdi. Zayd ibn Sobit.uz